Global turizmning eng dolzarb muammosi bu turistlarning kafolatlangan xavfsiz tizimini ta'minlashdir. Ta'kidlash lozimki, bugungi kunda dunyoning turli mintaqalarida kuzatilayotgan nizo va beqaror vaziyatlar soha rivojiga pandemiyadan ham ko'ra ko'proq salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Ming afsus, bu jarayonlar oqibatida jozibador va an'anaviy yo'nalishlardagi turizm salohiyati va sayyohlar soni keskin pasaymoqda. Xavfsiz turizm uchun doimiy tuska ega bo'lgan xatar va tahdidlar ortib bormoqda. Ularning salbiy ta'siri qo'shni mintaqalarga ham tobora kengroq tarqalmoqda. Butun jahon madaniy meros obyektlarini va ko'hna arxitektura yodgorliklari vayron qilinmoqda va hatto ayrimlari yer yuzidan yo'q bo'lib ketmoqda. Buni ham hammamiz guvohi bo'layapmiz. Bunday achinarli holatning oldini olish uchun barcha hamjihat va yaktil bo'lib bor kuch va sa'y harakatlarimizni birlashtirishimiz kerak. Shu maqsadda hozirgi murakkab vaziyatni inobatga olgan holda xalqaro turizm sohasida mustahkam huquqiy asoslarni kuchaytirish maqsadida Birlashgan Millatlar Tashkiloti doirasida Global Xavfsiz Turizm kodeksini ishlab chiqishni taklif etaman.